أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين. شو بكلام سورة كلام شريفين نقدك hato kamchiliklarini o'zing fazlingga olib afv etgin. Undan hosil bo'lgan savobni payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhoniyatlariga bag'ishladik. So'ng u kishi tufaylidan o'tgan barcha mo'min musulmonlar, xususan Alisher Navoiy rahmatullohi alayhi ruhlariga bag'ishladik. Ruhlariga savobni yetkazgaysan, qabrlarini nur bilan munavvar qilgaysan. Bi rahmatika arhamar rohimin. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. 40 kun Alisher Navoiy bilan suhbat loyihasini 28-chi kuniga yetib keldik. Allohning izni va yordami bilan. Xo'p, bugun 3-chi kitobimizni 3-chi jildini, sharh 3-chi jildini mutolaasini boshlaymiz inshaalloh. Alloh xayrli va manfaatli etsin. Avvalgi suhbatimizda bugungi mavzuni qalam mavzusi deb aytgan edim. Bu bir yanglish bo'ldi. Chunki bugungi mavzu ilm mavzusi edi. Chunki Hayrotlar birordagi 11-chi maqolat ilmga bag'ishlanadi. Va bugun inshaalloh ilm haqida gaplashamiz. Ilm nima degani o'zi? Ilmning qanday xususiyati bor? Bu haqda endi gap ko'p endi. Ilm benihoya bir ulug' ne'mat, Alloh taoloning bergan bizga ulug' ne'mati. Ilm bilan inson ulug'likka, izzatga erishadi, sharaf qozonadi. Insonlar ichida so'zi o'tadigan, o'zi o'tadigan, ko'zi o'tadigan bir shaxsga aylanadi. Ammo ilmni bu qadar quvvatga aylanishi, ya'ni inson uchun ma'naviy ma'nodagi qudrat kasb etishi albatta muayyan bir jarayonlarni taqozo qiladi. Chunki ilm shunchaki ma'lumotlarni yodlash va ularni boshqalar huzurida
burra burra tellar bilan bayon qilib berishdan iborat emas. Agar ilm faqat ma'lumotlarni yodlashdan iborat bo'lganda edi, to'tiqushni ham olim deyishga to'g'ri kelardi. Yoki kompyuterda yozilgan ovozlarni ham, ovozlarga qarab kompyuterni ham olim deyishimizga to'g'ri kelardi. Yoki internetni ham olim deyishimizga to'g'ri kelardi. Chunki internetda ham biz istagan barcha ma'lumotlar yodaki shaklda saqlanadi. Demak, ilm faqat yodlashdan iborat emas. Yana aytadilarki, ilm bu amal bilan birgalikda. Albatta, ilm amal bilan birgalikda go'zal. Ammo ilmni, amalni yonida yana bir boshqa omil ham bo'lishi kerak. Bu omilni biz muhabbat deb atagan bo'lardik. Ya'ni haqqa bo'lgan muhabbat, botil bilan bo'lgan murosasizlik. Mana shunday bir xususiyatlar ham ilmning ziynati hisoblanadi. Va ilm nima degan savolni berganda ko'pchilik oddigina bilish deb javob qaytaradi. Ilm haqida bir qancha ta'riflar bor. Ilm bu bir narsaning haqiqati bilan bilish. Shunday deb aytilgan ta'rif ko'p ommalashgan. Bu Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhining kitoblarida keladigan ta'rif deyiladi. Ya'ni biror bir narsaning haqiqati bilan bilsangiz, u ilmga aylanadi. Agar yuzaki biladigan bo'lsangiz, u axborot bir ma'nosida qolib ketaveradi. Endi bir narsaning haqiqati bilan bilish, uni tarkibi, sifatlari bilan bilish degani. Shunday deb tushunsak inshaalloh to'g'ri bo'ladi. Alloh alam. Bugun juda urfga kirdi. Insonlar nazdida ilmdan boshqa najot yo'q. Va bo'lmagay. Imom Buxoriyga nisbat beriladi bu gaplar. Va hayajonga tushib ketgan ayrim musulmon birodarlarimiz ham mana ilmdan boshqa najot yo'q, ilm olaylik deb o'zlarining fikrlarini hayajon bilan bayon qilishadi. Koshkiydi hamma narsa ilm olish bilan hal bo'lib qolsa edi. Koshkiydi shunday bo'lsa. Ammo chunki ilmni o'zi ham yolg'iz barcha muammolarning yechimi emas. Ilmni o'zi yolg'iz barcha muammolarning yechimi emas. Masalan, ilm olganda, ilm olinarkan unda bir necha jihatlarga e'tibor berish kerak bo'ladi. Birinchi masala ilmni olinayotgan manbasiga. Manba deganda biz uchta narsani tushunishimiz mumkin bo'ladi. Aslida uchta narsa bir vaqtimizda bitta, lekin bir narsani uchta qismi ham desak bo'ladi. Ya'ni birinchisi ilm olayotgan makoningiz, ilm olayotgan makonizm ahamiyatli bo'ladi. Ikkinchisi ilm olayotganingiz shaxs, ya'ni kimdan ilm olyapsiz. Uchinchisi o'qiyotgan kitobingiz, ya'ni qaysi kitob asosida ilm olyapsiz. Mana shu uchta narsani biz ilmni manbasi deb atadigan bo'lsak, bu uchta omil bir-biri bilan chambarchas bog'lanib ketgan. Chunki siz kimdandir ilm olar ekansiz, o'sha ilm berayotgan ustozingizni qalbida ham bir Allohdan qo'rquv, haqiqatga bo'lgan muhabbat, insonparvarlik, xalqparvarlik, insoniylik, insof va hokazo mana shunday fazilatlar bo'lishi kerak. Ilm olayotgan makoningiz ham bir fayzlik, chiroyli bir joylar bo'lishi kerak. Endi ilm qanday bir fayzli deganda, qayerda bo'lsa ham ilm olish kerak. Zindonda bo'lsa ham ilm olish kerak. Bog'i bo'lsa ham ilm olish kerak. Cho'l sahroda ham ilm olish kerak. Ammo ilm olarkan ana shu joy ham baribir insonga ta'sir qiladi. Chunki har bir joy, har bir sharoitda insonning ruhiyati har xil bo'ladi. Ayrim holatlarda ilmga qalblar keng ochib turiladi, ochib qo'yiladi. Ayrim holatlarda biroz yopilib qoladi, ayrim holatlarda mutlaq yopilib qoladi. Va o'qiyotgan kitobingiz ham albatta muhim hisoblanadi. Mu'tabar va mu'tamad bo'lmagan kitoblarni o'qish insonni chala savod bo'lishga olib keladi. Shuning uchun ilm olar ekanmiz albatta uni kitobini mu'tabar va mu'tamad bo'lishiga, ustozlar ham mu'tabar va mu'tamad bo'lishiga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Shunday savollar tushib qoladiki, agar biz ilm oladigan bo'lsak, ustozimiz o'zi ilmiga amal qilmasa nima qilaylik deydi. Odatda ilmni ikki toifaga ajratishga biz majburmiz. Ikki toifaga. Masalan, bizda diniy ilm, dunyoviy ilm deb ajratishadi va ayrimlar diniy yo dunyoviy ilm deb ajratmaslik kerak, barchasi bir xil bir deydi. Haqiqatan barcha ilm o'zi yaxlitdir, bittadir, chunki Alloh taolaning al-alim degan sifati bor. Al-alim sifati va allamahul bayan deydi. Allamal insana ma lam ya'lam deydi. Va hokazo. Mana shunday Alloh taolo insonga bilmaganlarni o'rgatdi, bayonni o'rgatdi. Shu Alloh taolo o'rgatgan barcha ilmlarni haqiqatan biz istasak istamasak ikkiga bo'lar ekanmiz. Chunki bir toifa ilmlar bu dunyodagi hayotimizni chiroyli qurish uchun xizmat qiladi.
bir tayfa ilimler ahiretli hayatımız çıraklı bölüşü için hizmet kıladı. Şimdi yine başka çıraklı toldurarak etkileyen bölsek, bir tayfa, bir yöneliş ilimler, dünya hayatımız faravanlığının teminlesi, bir yöneliş ilimler hem dünya ve ahiretimizde fayda kilitledesek doğru bölsek gerek Allah'a alam. Çünkü bu dünyadaki hayatımızı oynanış için, bu dünyadaki hayatımızı faravanlığı için kaysi ilimler hizmet kıladıysa, tabi ilimlerini kilitirişimiz mümkün. Yani tabi fenler de belirtiledi. Dedik fizika, yani matematika, kimya, astronomiya ve hakaza ve hakaza şu kabi ilimlerini. Mesela deniz ilimleri, orman, usumlik, hayvanat, alam hakkındaki ilimler, insanın tanesi hakkındaki tip ilimlerini ve hakazalarını kilitirişimiz mümkün böyledi. Ahiretimiz ve dünyamızda en fayda kıladığın ilim deyip şeriat ilimlerini kilitiriş gerek deyip öyleyim ben. Çünkü şeriat ilmi bu dünyadaki hayatımızın tertibi salladı ve ahiretteki saadetimizin teminlerini verildi. Ama biz demek bana şu manada iki demek taifi ilimle hem organizmimiz lazım böyledi. Yani bana şu ilimlerini organizatkenimizde, yani şu ilimlerini organizatkenimizde, şimdi yine bir itibar bir şey böyledi. Ustazda ne çıkıyor böyledi? Bana şu ilimler organizatkenimiz ustazda ne çıkıyor böyledi? Yani ustazlar şu örneğinde öz özden iki kıl böyledi. Bu hem inkar etibarlı bir hakikat. Birinci tür ustazlar bu kasb hüner ve adli bir yatlatış bilen ya ki beraber nesan çüntürüş bilen bağlı bir ilimli bir üç ustazlar. Mesela sizge kasıplikini örgütse kimdir, duradgarlikini örgütse ya ki tel örgütse, matematikini örgütse, hesap ilmini ya ki fizika, tabiat ilmini örgütse, kimya ilmini örgütse bu adli ustaz böyledi. Yani bir sizce malumatlarını yatlatıcı adam bölgede. Ve hatta ki Kur'an'ı yatlatsa hem, fikhini yatlatsa hem, akideni örgütse hem, kuddu bana şimdi adli ustaz makamında kalıp gitmiş mümkün ustaz. Yani bu ustaz, şagirdlik münasebeti kaçan geçe devam etmedi? En kalın devam etkeni deylik, o şey ilimde örgütü bugünce devam etmedi. Mesela fizika kitabını okup tüketkünce ustaz şagird, Kur'an'ı yatlatıp tüketkünce ustaz şagirdlik münasebeti devam etmedi. Tüketkendeki bunlar uz özden uzaklaşıp olaydı. Mesela kançadır vaat etkenden ki, hayır beni oşu şagırtım deyip koyardı. Lekin ortadaki ustaz ve şagırtlık münasebetleri Çin menadı, müstahkem bağlanmaydı. Nege bu narsanı, bu gapın esası kandaydı iseniz, ikinci taifa ustazın etkeninde bu gapın esasını böyle bağlasız. İkinci taifa ustazı ruhi terbiye ustazı değildi. Ruhi terbiye ustazı şunu diye böyledi ki, o kaysi yönelişte sizge talim vermesin, sizin ruhiyetiniz ve nefsiniz bile bir geçtiydi, kalbiniz bile bir geçtiydi. Yani kalbinizde geçiyotgan tuyg'ular, nafsingizda geçiyotgan talatumlar, ruhingizdagi kamchiliklar deymizmi? Endi ruhda kamchilik qaysi ma'noda? Tushkunligi, xursandchiligi, shodonligi yoki qayg'uda turishi, hammasini demak mana shu ruhiy tarbiya ustozi yordam beradi hal qilish uchun sizga. Endi u ruhiy tarbiya ustozingiz sizga masalan hunar kasbidan ham ta'lim berishi mumkin, Qur'ondan ham ta'lim berishi mumkin, shariatdan ham ta'lim berishi mumkin. Har qanday sizga ma'lumot yotlatuvchi yoki bir malaka beruvchi ustoz ruhiy tarbiya ustozi bo'la olmaydi, lekin har qanday ruhiy tarbiya ustozi siz uchun malaka yoki boshqa bir ma'lumotga oid ilmni beruvchi ustoz bo'lishi mumkin. Ruhiy tarbiya ustozi siz bilan hamisha qalban va ruhan bog'liq bo'ladi bu odam. Ya'ni sizning kayfiyatingiz, sizning g'am-qayg'ularingiz, muammolaringiz bilan birga yashaydigan odam bo'ladi. Ana bu odamni ishi sizni doki qiyomatga qadar sizga hamrohlik qiladi desak xato bo'lmaydi. Ya'ni qanday hamrohlik? Hatto qiyomatda ham sizga hamrohlik qiladi. Ya'ni bu qanday bo'ladiki, birinchidan bu dunyoda to o'lguningiz yoki ustozingiz o'lguniga qadar siz ustozga bog'liq bo'lasiz, ruhiy tarbiya ustoziga. Keyin u kishi o'tgandan keyin uni ruhiga doimiy ravishda Qur'on fatihalarini o'qib, istig'forlar aytib yo'llab turasiz. Qiyomat kuni agar kuzyorlaringizda Alloh taolo tirilishni nasib qilsa, o'sha ustozingiz sizni Allohning izni bilan shafoat qiladi va jannatda ham birga bo'lish imkoniyati bo'ladi. Bu ruhiy tarbiya ustozlari hisoblanadi. Demak, ustozlar mana shu jihatdan ikki xil bo'ladi. Ya'ni nima uchun bu narsani aytyapmizki, ya'ni ilm ma'nosida. Demak, ilm ham shu o'rinda o'z-o'zidan ikkiga bo'linadi. Biri qol ilmi deyiladi, biri hol ilmi deyiladi. Bu qol ilmi deganimiz hammasi so'z bilan beriladigan ilmlar hisoblanadi. Ya'ni mana umuman aytganda boya biz ilmni ikkiga bo'ldik-ku umumiy. Ya'ni oxiratimiz va dunyomizga foydali ilmlar va faqat dunyomizni o'ziga foydali bo'lgan ilmlar. Mana shu ilm qol ilmini tarkibiga kirib ketib qoladi. Ya'ni biz deylik shariatni o'rgansak ham, Qur'onni o'rgansak ham, fiqhni o'rganamizmi yoki hisob ilmini o'rganamizmi yoki kimyo ilmini o'rganamizmi, bu qol bilan bo'ladigan hodisalar, ya'ni hamma so'z bilan qilu qol deydi, ya'ni qavlun so'z bilan o'rganiladi. So'z bilan tushuntiriladi.
deylik biror-bir amaliyot bilan tushuntiriladi. Hol ilmi esa boshqacha bo'ladi. Bu qalb tilidir. Hol bu qalb tilidir. Hol tili deydi. Ya'ni insonning qalbi gaplashadi, ruhi gaplashadi o'zaro. Bu juda bu fayz bilan bo'ladigan narsa. Hatto bunda so'zlarga ehtiyoj qolmaydi. Shunday bir o'ziga xos bu ilm, hol ilmi. Va bu hol ilmi ham o'sha ruhiy tarbiya ustozlari tomonidan beriladigan ilm hisoblanadi. Ana shunday ustozni ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar degan xalqimizning bir ajoyib maqoli bor. Mana shu yerda nimaga bu desangiz, o'sha qol ilmi qoldan yoki ilmi holdan ustozdan ta'lim olmagandan keyin inson nima ish qilishni bilmaydi. Bul havas insonga aylanadi. Bul havas. Ya'ni bul havas degani havasmand degani. Duch kelgan narsaga havas qilib ketaveradi. Mana bu yerda bir yaltiroqni ko'rsa oltin deb yuguradi. Mana bu yerda bir qizilni ko'rsa yoqut deb yuguradi. Bu yerda uzoqda bir oqni ko'rsa suv deb chopadi. Bir yashilni ko'rsa o'simlik deb chopadi. Lekin u izlagan narsalari hammasi sarob bo'ladi. Mana shunday qilib insonda bir sobitlik bo'lmaydi, tayin tutruq bo'lmaydi va hayoti shu shaklda o'tib ketadi. Shunday bo'ladi. Mana shu ilmihol va ilmiqol ustozlarni uchratmagandan keyin inson mana shunday bo'ladi. Shunaqa. Demak, ilm haqida gaplarimiz bu kirish so'zlarimiz edi. Alloh taolo o'sha barchamizga mana shunday ustozlarni nasib qilsin. Mana shunday ustozlardan ta'lim olish nasib qilsin. Bugun afsuslar bo'lsin, kim juda ko'pchiligimiz hammamiz desagim bo'ladi. Ustozlar silsilasin, uzilib qoldik. Ustozlarga nisbatan behurmatlik qilish afsuslar bo'lsinki avj oldi. Ayrim beodoblar ustozing bo'lmasa ham bemalol bo'laveradi degan gaplarni gapirishyapti. Ayrimlar esa o'zi noloyiq bo'lgani holda ustozlik da'vosini qilib maydonga chiqyapti. Lekin ustoz nima ekanligini bilmaydi. Ustoz kim ekanligini ham bilmaydi. Shuning uchun Alloh taoloning o'zi hammamizga yordam bersin, to'g'ri yo'lni ko'rsatsin. Shunaqa. Endi ustoz va shogird orasidagi munosabatlar yana bir alohida mavzu, murakkab mavzu o'ziga xos. Biz esa Hazrat Navoiyning ilm haqida yozganlarini o'qiymiz. İlim sihrining baland axtarlig'ida kim jahl tunini yoritmoq uchun ayni quyoshdan va lomi oydin va mimi kunduzdan nishona aytur. Va jahl shomi tira manzarlig'ida kim g'aflat shohini zalolat kechasida zohir qilib, bu kechada shaqovatdan fasona aytur. Va olamning bavujudi falokat quyoshdek sarbalandlig'i va johilning bavujudi ganjimol tufroq qaror najatlig'i. İlim sihrining baland axtarlig'i deyapti. 11-chi maqola ilm sihrining baland axtarlig'ida jahl shomi tira manzarlig'ida olimning sarbalandligi yu johilning najatligi haqidagi bob bu. Ilm sihrining baland axtarlig'i nima degani bu? Ilm degani Navoiyni, demak bu yerdagi matniga tayansak osmon. Ilm osmon ekan, Navoiy shunaqa deb aytayapti. Baland osmon deydi. Bu osmonda yulduzlar bor deydi. Ya'ni aytayaptiki, bu baland osmonli yulduz bu deyapti. Ilm sferining baland axtarlig'i degani shu. Endi ilm degan so'zni olamiz. Birinchi ayn keladi, keyin lom keladi, keyin mim keladi. Jahl tunini yoritmoq uchun ayni quyosh deydi. Endi ilmni o'zi osmon bo'lgandan keyin bu osmonda oy bo'lish kerak, quyosh bo'lish kerak, tun bo'lish kerak, kun bo'lish kerak. Endi Hazrat Navoiy aytayapti. Bu ilm osmonini ayna deydi, quyoshni nishonasi deydi. Ana shu ayna shu quyosh deydi ilm so'zligi. Lomi oy deydi, mimi kunduz deydi. Bu deydi, agar ilm demak osmon ekan, ayna bilan lomi va mimi nima ekanligini bildik. Agar mana shu ayn bo'lmasa, nima bo'lmaydi? Quyosh bo'lmaydi-da, tun bo'lib qoladi. Tunda keyin lom bo'lmasa-chi? Unda tun zulmatga cho'kadi. Min bo'lmasa kunduz yo'q bo'ladi. Va o'sha nima deyiladi? O'sha tun deyiladi. O'sha tun nima degani? Jaholat degani. Ko'rdingizmi? Demak, jahl shomi va natijada jahl shomi tushib qoladi. Agar ilm bo'lmaydigan bo'lsa, quyosh ham yo'q, kunduz ham yo'q, oy ham yo'q va jahl shomi tushadiki, jahl shomi jahl zulmati bo'ladiki, bu tira manzar bir tun bo'ladi. Tira manzar, ya'ni qora ko'rinishlik, qora manzaralik. Nihoyatda qora bo'ladi jahl tuni. G'aflat chohini zalolat kechasida zohir qilib. Endi bu jahl tuni shunday oldingizdan chohlarni olib chiqadi. Bu chohlarni bunday qarasangiz, bu g'aflat chohlari bo'ladi.
Şu gaflet çağı yıkılıp getirdi. Anlaşıldı. Ve bu zaflet çağı kaçan böyleyse zelalet keçelerde görünürdü. Çünkü mi? Cehalin özü bir şam olsa, zelalet ana şu cehal şamının aynı kapkara zulmeti böyledi. Şu kapkara zulmeti böyledi. Gaflet çağlar yolunuzdan çıkardı. Bu gaflet çağı getirip gitseniz, ahvalınız vay böyledi. Ve neticede bu keçede şakavetin fesana ettir. Ve bana şu cahiliyet, bana şu cahil, şakavet hakkında bizge maqlada afsonalar aytadi. Shaqovat haqida bizga xabarlar beradi. Shaqovat degan so'zning ma'nosini bilasiz. Shaqiy degan so'zni ham aytdik, bu badbaxtlik degani. Ya'ni badbaxtlikdan bizga xabar beradi. Va olimning bovujudi falokat. Quyoshdek sarbandligi. Endi bovujud degan so'z kelyapti bu yerda. Shu bovujud degan so'z ko'p kelib turadi. Lug'aviy ma'nosini ko'ramiz. Bovujud degani garchi degani. Shunday bo'lsa-da degani. Olimning bovujudi falokat desa, olim debdi. Falokat sababli bo'lsa-da, falokatni ostida qolsa-da, quyoshdek sarbaland bo'laveradi. Chunki olim falokatlarda qoladi-da. Shu buyuk tarixdagi hamma olimlarni ko'rsangiz, albatta bir falokat ostida qolgan bo'lar. Juda ko'p sinovlarga uchragan. Bir olim yo'qki, tekis hayot kechirgan bo'lsa. Chunki olim bo'lgandan keyin albatta unga johillar dushmanlik qiladi. Olim haqiqatni ko'rib turadi, zolimlarni dushmani olimlar bo'ladi-da. Va ularga ko'p dushmanliklar bo'ladi. Shuning uchun olim falokatga uchrashadi, uchrasa-da u quyoshdek sarbaland bo'lib qolaveradi. Va johilning bovujudi molugunch. Johil esa bovujudi molugunch. Molugunchni ustida bo'lsa-da, molugunchga boylikka ko'milsa-da, tufroq aro najant bo'lib qolaveradi. Najant degani xor. Tuproqni ichida najant bo'lib qolib ketaveradi. U qancha mol dunyo yig'sin foydasi yo'q. Demak, bugungi o'qimoqchi bo'lgan maqolatimizda mana shu mavzular qamrab olingan ekan. Dahr shito xalq ila bo'lmish sitiz, xor durur olimu, johil aziz. Dahr shito xalq ila bo'lmish sitiz, xor durur olimu, johil aziz. Dahr degan so'z juda ko'p navoiyda kelyapti. Asosiy ma'nosi bu dahrni zamon degani, zamon. Ikkinchi ma'nosi dunyo degani. Yer yuzi degani, ya'ni yer yuzini dahr deydi. Zamonni ham dahr deydi. Dahr ishi bu zamonning ishi nima bo'ldi? Zamonning kasbi nima? To xalq ila, ya'ni xalq bilan Alloh taolay yaratib qo'ygan yerdagi insonlar bilan dahrning, zamonaning ishi sitez qilmoqdir. Sitez degani düşmanlaşma degani, husumatlaş degani. Dahr ishi ta xalq ila bo'lmish sitez, ta ki bu dünyanın, bu zamanın işi odamzod bilan düşmanlik qilish bo'ldi, düşmanlaşış bo'ldi. Xor durur olim u johil aziz ve shuning uchun olim xor ve johillar aziz bo'ldi. Ta ki jahon zulmini qilmish pisand yerga tushar meva. Yerga tushar meva yig'och sarbaland. Toki bu jahon, mana shu biz yashab turgan yer yuzi zulmni pisand qilganligi uchun, ya'ni zulmni pisand qilib, zulmni hisobga olib, zulmni yo'lini tutganligi uchun mevalar yerga tushadigan bo'ldi, yog'ochlar tepada qoladigan bo'ldi. Razzig'a rifat, bilik ahliga, bilik ahli g'aranch. Tog' uzaxoro va yer ostida ganj. Razil odamlarga rifat bo'ldi. Razil odamlar rifat tepada bo'ldi. Bilik ahli g'aranj. Bilik ya'ni ilm ahli ranj va mashaqqatlar ichida qoladigan bo'ldi. Tog' uzaxoro va xoro toshlar tog'larning tepasida turadigan bo'ldi. Yer ostida ganj, ganj xazinalar esa yer ostida qoladigan bo'ldi. Tog'ni bag'ridan ham qimmatbaho madanlarni qazib olamiz, yerni ostida olamizda. Lekin toshlar, qadrsiz toshlar tog'ni ustida yotadi-da. Fe'li yomon topsa rafi aylabon, hukmiga olamni muti aylabon. Bu zamon shunday bir noinsofki bu zamon. Bir fe'li yomonni topib olsa darrov rafi aylaydi. Ya'ni maqomini ko'tarib qo'yadi. Fe'li yomon, johil, zolim, urushqoq, janjalkash
shafqatsiz, didasi qotgan odamlarni bu zamon topsa, darhol uning darajasini xalqni ichida baland qilib qo'yadi. Va hukmiga o'sha zolimning hukmiga olamni mutey qiladi, tobi qilib qo'yadi. Bu nima uchun shunday? Unga ajablanish kerak emas-da, birodarlar. O'ylaki kayvoni nuhusat shiyor, kim yeridir gunbada leyli hisor, nevchi nurur mushtari ondan quyi, qilmasa yaxshini yomondan quyi. Mana misol uchun qara. Nuhusat shiyor bir kayvon degan maxluq bor. Nuhusat degani nahs degan so'zdan olingan. Nuhusat shiyor degani nahs ishlarini qiluvchi degani. Yomon, pastkas ishlarini qiluvchi kayvon yulduzi. U gunbazi nili hisor, ya'ni ko'k gumbazlik qal'a hisorni tepasini makon tutgan. Bu 7-chi qavat osmonning egasi bo'lgan kayvon yulduzi bo'ladi. Osmon 7 qavatdan iboratmi? Eng tepasida kayvonni Alloh taolo berib qo'ygan kayvonga. Kayvonning ishi nima? Kayvonning ishi faqat yomonlik qilishdi. Kayvon yana bitta nomini Zuhal deydi. Faqat odamlarga yomonlik qilish, pastkashlik qilish, shu bilan mashg'ul. Endi qarangki, ne uchun erur mushtari ondan quyi? Taqvodorlik, muttaqilik, zohidlik, ibodatgo'ylik ramzi bo'lgan mushtari 6-chi qavat osmonda o'tiradi. Shu yerda ham kayvon yulduzi pastkashligi bilan 7-chi qavat osmonda. 6-chi qavat osmonda bo'lsa, bechora namozxon, ibodatli mushtari yulduzi o'tiradi. Bu zamon, bu dunyo, bu taqdir. Agar yaxshi odamni yomondan quyiga pastga tushirmaydigan bo'lsa, nimaga bu ishni qildi unda? Nimaga bu ishni qildi? Yaxshiga andin g'amu ozodirur, bog'da gul ham nafasi xorirur. Ana shu sabablik, mana shunday zamon falakning noinsofliklari sabablik yaxshi odamlarga doimo g'am, ozorlar yetadi. Bog'da mana qarasangiz, gulning yonida albatta bitta tikani bo'ladi. Shunday go'zal gulga tikan ham nafaslik hamdamlik qiladi. Ulki sadafdek necha tira jabin, tuldiribon qo'yniga dur samin. Mana yana bir misolni olaylik. Sadafdek tira jabin bo'lgan odamlar qo'ynilariga bir qancha dur samin, ya'ni qimmatbaho durlarni to'ldirib olishgan. Endi tira jabin degani, jabin degan so'zning ma'nosi bu peshana degani. Jabin degani tushundingizmi? Peshana. Tira degani qora degani, tira jabin qora peshana degani. Hazrat Navoiyda tira jabin degan so'z, ya'ni bu salbiy ma'noni ifodalaydi. Ya'ni salbiy ma'noki zolimlik, pastkashlik ma'nosini ifodalaydi. Sadafni ko'rganmisizlar umrlaringiz sadafni? Qanday rangda bo'ladi? Qora rangda bo'ladi. Sadaf qora rangda bo'ladi. O'sha sadaf o'zi qora rangda bo'lib, ichiga qimmatbaho durni solib olgani kabi, bu dunyoda ham peshanasi qora bo'lgan zolimlarning qalbi uzr, ichi, uyi, cho'ntagi, qo'yni dur javharga to'la. Kimki bo'lur dur kibi sofi yupok, aylaban olmos ila bag'rini chok. Endi kim agar dur kabi sof va pok bo'ladigan bo'lsa, bu zamon dur kabi pok bo'lgan odamlarning bag'rini olmos bilan chok qiladi. Olmos degan narsani bilasizmi? Olmos tosh birinchisi, ikkinchisi oynani kesadigan olmos. Bu durni nimaga aytyapti desa, siz bir olmos brilliant deymizku biz, olsangiz javohirni olsangiz, o'shani bundoq qilib chok qilib, hamma yog'ini o'yib-o'yib toshlarni hamma yog'iga naqsh berib chiqadi-ku, o'yib-o'yib. Ana shu. Ya'ni bu dunyoda yer yuzida kim olmos kabi, dur kabi pok bo'ladigan bo'lsa, albatta uni yurak bag'rini pora-pora qilishadi. Qulla qattiqlikqa chu bog'lab kamar. Mana osmonni ko'ring, mana qullarni ko'ring, qullar bu tog'. Qattiqlikqa chu bog'lab kamar. Ya bu qulla deganda ham ikkita ma'nosi bor-da, bittasi minora degani, minora. Ikkinchisi deylik, ikkinchisi bu tog'ni cho'qqisi. Qulla qattiqlikqa chu bog'lab kamar. Mana qullarni ko'ring, xohu tog' bo'lsin, tog'ni cho'qqisi bo'lsin. Xoh bir masjiddagi minora bo'lsin, azonatlarga minora. Qattiqliq, ya'ni men qattiq turaman deb belga kamar bog'lab turib olgan deydi. Tig'i bo'lib chehra xaroshi qamar. Qamar degan yulduz, oy bo'lsa qamar, yangi chiqqan oyni qamar deydi-ku. O'sha qamar tig'ga o'xshaydi, bilasizmi? Tig'ga o'xshaydi.
xanjar yosh edi-da. O'sha uning o'sha qo'llarini chehra xaroshi bo'lgan. Xarosh degan tilish degani. O'sha o'zim mahkam tutamanman, qattiq bo'laman, mustahkam turaman degan minorani chehrasini tilish uchun o'sha yangi chiqqan oy tig' vazifasini o'taydi. Nima degani bo'lsa, masjid minoralarining tepasiga qarasangiz yangi oy turadi-ku. U bekorga turgani yo'q deydi. U aslida bir xanjar deydi. Mana shu o'zini bunda tikka olib turib, men hamisha sobit turaman degan minorani yuzlarini tilish uchun qo'yilgan deydi Hazrat Navoiy. Ya'ni bu dunyoda to'g'ri bo'laman desang, senga kun yo'q degani. Laldek ulkim guhari pok olib, ko'hi balo ostida g'amnok bo'lib. Ya'ni shunday odamlar borki, lal kabi, lal qimmatbaho tosh. Pok gavhar bo'ladi. Lekin ko'hi balo, ya'ni balo tog'ini ostida ular g'amnok bo'lib yotadi. Chunki lalni makoni qayerda? Lal tog'larning ostida kalla bo'linadi-ku. Bu dunyoda ham lal kabi pok bo'laman degan odamlar balo tog'larining ostida bo'lishadi. Bo'ldi kemur hindu otash parast masnadi yoqut uza topdi nishast. Endi yana bir narsani aytay. Kemur degan narsani bilasiz, kemur. Kemur degani bu ko'mir degani aslida. Ko'mirni kemur deydi. Bu ko'mir o'z rangi qanday ko'mirning rangi? Abdurrahmon? Ko'mir qaysi rangda bo'ladi? Qora bo'ladi. Va ko'mir endi qayerda bo'ladi odatda? Uni vazifasi nima? Olov yoqishmi? Hazrat Navoiy aytibdiki, ko'mir hindu va otashparast deydi. Ko'mirni hindu deb aytayapti. Hindu, ya'ni qora bo'lgani uchun hindu deyapti va ko'mir olovning ustida bo'lganligi uchun olov yoqqa yongani uchun uni otashparast deyapti. Mana otashparast bo'lgan hindu ko'mirni qarangki, masnadi yoqut uza topdi nishast. Uni masnadi o'tiradigan joyi yoqut ustida bo'ldi deydi. Nimaga yoqut ustida desa, ko'mirni cho'g'ining ustiga tashlashadimi? Cho'g'ish yoqut bo'ladi-da. Otashparast olovga sig'inadigan hindu kabi bo'lgan ko'mir ham hattoki yoqutni yoqut taxtlar ustida turibdi. O'tki ayon qildi guli otashin kul uzadir xoki mazallat nishin. Olovni ko'ring. Olov otashin bir gulni ayon qildi. Olovga qarasangiz, olov yonib turganda xuddi gulga o'xshaydi. Kul uzadir xoki mazallat nishin. Ammo mazallat nishin degani mazallatda o'tiruvchi deganida. Tushundingizmi? Ammo kul uning ustida uni xorlovchi xokka aylandi. Ya'ni olov yonib oxiri kul nosda qoldi. Kim anga ham yo asli yomon ham qadam tojila tovus kibi muhtaram. Kimki asli yomon bo'lsin ham qadami yomon bo'lsin, bu zamon uni tovus kabi boshiga toj kiygizib muhtaram qilib qo'ydi deydi. Kim anga ham asli yomon ham qadam tojila tovus kibi muhtaram. Tovus degan qush bo'ladi, bilasiz. Oyog'i xunuk bo'ladi. Boshida toji bo'ladi, kiyimi ziynatli bo'ladi. Qaqqayib yuradi odam yoqqa takabburlik qilib. Navoiy aytadiki, qadami yomon bo'lgan, asli ham yomon bo'lgan odamlarni bu zamon tovusga o'xshatib boshiga toj kiygizib muhtaram qilib qo'ydi xalqni ichida deydi. Tushundingizmi? Qadam yomon degan so'zni ma'nosini bilasizmi? Juda yomon so'z qadam yomon degan. Ulki so'ziga bo'lib ozoda qul, to'ti go'yoki bi bo'ynida qul. Endi kimki so'zida ozoda bo'lsa, ya'ni ozod holda, hur holda so'zlarini pok so'zlaydigan odamlarning ahvoli nima bo'ldi? To'tiga o'xshatib uni bo'yniga zanjir solib qo'yishdi. Qushki bog'ir yormoq bo'lib qomaga shoh iligi ustida oromaga. Mana bir qushni olaylik. Bog'ir yormoq bo'lib qomaga. Bu qushni ishi bag'irni yorish. Lekin shohni qo'lida makon tutgan. Bu ovchi qushlar bo'ladi. Bilasizmi ovchi qushni? Lochin deydi uni. Lochin degan qirg'iy degan qushlar bo'ladi. Mana shu ovga o'rgatilgan qushlar bo'ladi. Bular qo'yib yuborsangiz boradi-da biror narsani olib olib keladi sizga. Ana shu ovchi qushlarni ishi nima? Bag'ir yorish. Ya'ni tumshug'i bilan tirik bo'lgan bir jonzotni cho'qib bag'rini yoradi. Zolimlik, zulm, qon to'kish. Lekin uning makoni qayerda bo'ldi? Podshohning qo'lini ustida bo'ldi. Ulki chekib nag'mayi dilkash hazor, ul gul ichida gulhaniyu xorizor.
Ya'ni kimki nag'ma hazar hazar dilkash dilkash nag'malar, navolar qiladigan odamlar esa gulxonning ichida qoldi, xoru zor bo'ldi. Bul demak bu yerda shu misol ketyapti, ya'ni kimki bu dunyoda insonlarni g'ami bilan, dardi bilan birga bo'ladigan bo'lsa, chekishi, ya'ni ko'rishi olovni ichida azoblanish, mashaqqat ichida kun kechirish bo'ladi. Har kishi zamzam suyidin keltirib, gandarabon shishada bas kim turib. Mayki to'lib fisqi bila jomanga, har labi gulgun, har labi maygun labidin komanga. Har kishi zamzam suyidin keltirib, bir odam Makkaga boradi, zamzam suvini olib keladi va shishaga solib qo'yadi. Ammo shishada zamzam suvi turib gandarab qoladi. Ya'ni turib qolsa aynib qoladi. Hatto zamzam suvi ham shishada uzoq vaqt tursa aynib qoladi. Har kishi zamzam suyidin keltirib, gandarabon shishada baskim turib degani shu. Lekin mayki to'lib fisqi bilan jomang, ammo mayni oling. U jomni o'zini fisqi bilan, fasodi bilan to'ldirib turibdi. Lekin har labi maygun labidin komanga. Ammo labi maygun, o'sha chiroyli lablarni hammasi shu mayni ichadi. Holbuki u mayni ichsa to'la fisq. Ammo zamzam suvi shishada aynib qoladi uni. Ammo may qancha tursa, shunchaligi qarab ochilib, sochilib odamlarning labiga borib tegadi. Ko'ktaki ko'zgudek o'lib nuru top, yopib oni oh tafidek sahob. Osmondagi yana quyoshni qarang. Ko'zgudek o'lib nuru top. Nur, harorat ko'zguga o'xshaydi. Lekin uni oh deganingizda ohni taf chiqadi-yu, xuddi shunga o'xshab bulut yopib qo'yadi qachon qarasa. Hech quyoshga ham yaxshilik yo'q bechara. Nur sochadi, nimani bulut tagida qoladi. Tun kulidan aylabon oyina rang, oy yuz uchun shabnam ila topdi zang. Tunni kulidan, tunni o'zi bir kul edi, tun bir kul edi. O'sha kul bilan oyni yuzini yaxshilab yuvdi. Yaxshilab tunni kuli bilan yuvib, oyni yuzini yarqiratib qo'yilgandi. Shu ertalab shabnam tushadi, oyni yuzi ham zang tortib qoladi-da. Ya'ni oyni yuzida bir xirasi bor-u, u bekorni bekorga emas dedi. Uni dedi quyosh tunni kuni bilan oyni tozalab yuvib qo'ysa dedi, ertalab shabnam tushib uni yuzini xira qilib qo'yadi, zangli qilib qo'yadi deyapti. Bechora oyga ham kuni yo'q degani bo'ladi bu. Har zavar o'ldi kapalak qahbavor. Qahba degani fohisha degani. Kapalak qahbavor degani fohishaga o'xshagan kapalak har zarar bo'ldi. Ya'ni har zarar degani rav degani yurish deb aytdimmi kecha? Harza degani besaf safsata degani, behuda degani. Fohishaga o'xshagan kapalak behuda odam bunga yugurish odat qilib oldi deydi. Hulla durur jismida naqshi durur, naqshi nigor. Ammo mana shu fohishaga o'xshagan kapalakni egniga qarasangiz, naqshindan kiyimlar kiyib olgan deydi. Dard ila parvona tutib tunni pos, jonida o't, jismida eski palos. Ammo bechora parvona dard bilan, mashaqqat bilan tunni qarorgoh qilgan o'ziga. Uni jonida olovi bor, lekin qarasangiz egniga bir palos kiyib olgan xolos bechora parvona chivin. Lekin mana bu kapalak bo'lsa har kuni odam bunaqa likkilab uchib yuradi, egniga qarasangiz qimmatbaho kiyimlarni kiyib olgan. Mana shu zamonni noinsofligi shu bo'ladi. Demak, mana shu baytgacha Hazrat Navoiy xori durur olim va johil aziz deb boshlagandi-ku. Bu dunyoda, bu yer yuzida hech yaxshilarga kun yo'q. Hech bir qalbi toza bo'lganlarga kun yo'q deb turib, mana shuni bir qancha misollar bilan asoslab berdi. Ana endi hozir bir bechora haqida qissa boshlaydilar. Ya'ni ilm izlab o'zini yurtidan uzoq-uzoqlarga yo'lga otlangan bir odamning qissasini aytib beradilar. Zulm durur ushbuki bir notavon, ilmi tilab shahridan ulg'ay ravon. Endi zulmda mana shu narsa. Zulm deyapti. Zulm shuki bir bechora notavon ilm tilab, ilm talabida, ilm xohlab shahridan ulg'ay ravon. O'zini yashab turgan shahridan chiqib ketadi. Ayni falokatdan oyog'i yalang, to'ni yo'qidan tani dog'i yalang. Ya'ni bu bechora ilm izlab shahridan notavonlar chiyilga tushgan odamning, yigitning falokat sabablik oyoqlari yalang, ustida kiyimi yo'q, kiyim yo'qligi uchun tanasi yalang. Tevrab oyog'ini ani har tikan, har tikan ustida mukarrar tikan. Tevrab degani endi o'rab oldi. Ya'ni uning oyog'ini
her uçuragan tiken sançılıp onun ayağını orab aldı. Her tiken üstüne mükerrer tiken. Ayağına bir tiken kirse, onun arkasından yine bir tiken kiredi. O qara dünbalayı peykan gibi, xar içinde elif ve lğan gibi. Bu tiken şimdiye kirgen ki, oxun içindeki dünbalayı peykan yok şeydi. Yani eğer bir oxunu aladigan bulsak, uzun bir oxunu aladigan bulsak, dünbala degeni, demek onun oxunu dümün etedi. Dünbala deyip oxun arkasındaki patten kılıngan nümen etedi. Peykan deyip oxunu uçudaki uçkur temirini etedi. Bu beçeri ilimizde bölge çıkan şorlikini ayağını tajda ettikanlar şunu da kirgen ki, goya ki, bana şu dünbala bilen peykanın içindeki ok koğuşup onun ayağını tajda kirip kalıgan tikanlar. Xar içinde alif olgan gibi. Özü xar degeni, tiken degeni. Yani xarını bu beçere ilim izlep çıkan yigit tozgen, tiken yoğuşagen azgın. Ama onun içine hüda alif gibi yani tiken kirgen. Eski sepeçi başıda külgülük, damı gibi başı adın ayağı tülük. Eski sepeç degeni bu sallan etedir, eski sepeç de. Sallası başıda hüda külgülü, yani külgülü bir halde durubdu. Damı gibi başının ayağı tülük. Yani başdaki sallası eski ve başından bana şimdi şekilde düşebdi ki goya ki bu tur yok şeydi. Dam de gene tur de gene. Turdan bugün tuzakını dam de betedi. Ve hud da bana şu damını görseniz baştan ayak tilik tilik böyle betedi, çeşit çeşit betedi ki. Hud da bana şimdi tilik tilik böyle yaptı onun kiyen sallası. Başıdaki sallası ve külgülü bu dedi. Tayyir-i maksud talep kamile. Şimdi bu beçara ilim talep kılıp çıkan yigit. Tayyir-i maksud ne? Yani tayyir-i maksud degeni. Maksat kuşunuzda bir yüptü. Kalbide bir arzu bulan. Dane-i aşki dağı bu damile. Kuz yaşının daneleri. Bana şu bayağı başıdaki sallanı, salla tuzak koşadı ki. O şengi o ya ki, o şengi tuzak kılıp kuz yaşının danelerini sep koygen maksadı. Maksud kuşuya erişmaktır. İgnide avraqı kitabı anin, qılğalı tahsil kitabı anin. İgnide endi yelkesige varaqlarını koyuvagen, kitablarını koyuvagen maqsadı kitab bir tahsil qilishdir. Qushda yolub sayri müyessar anga, İgnide avraqı bulub par anga. Endi uning sayri go'yoki qushning parvoziga o'xshaydi, chunki u juda ham ozg'in va ustiga ustak mana bu yelkasidagi varaqlari xuddi mana shu qushning yelkasidagi parlarga o'xshaydi. Aç etibon qorini muhtojlik, tumaga muhtoj etibon ochliq. Muhtojlik ya'ni qo'lda bir so'm puli bo'lmaganligi, cho'ntagida bir mirisi bo'lmaganligi uchun mana shu muhtojlik uni och holga keltirdi. Tumaga muhtoj etibon ochliq va shu qadar och bo'ldiki, bir qultum suv yoki bir tishlam ovqatga muhtoj bo'lib qoldi. Jismini chun zaf etib andoqki nol xoma kibi til chekib aylab savol. Jismini zaf, ya'ni zaiflik, kuchsizlik shu qadar ahvolga soldiki, u go'yo nolga o'xshab qoldi. Nol degani bu qamishni ichidagi tomirni nol deb aytadi. Qamishni ichida bo'lgan tomirni nol deydi. Ochlik, keyin zaiflik, xastaxonlik, ilm talab qilib chiqqan yigitni mana shunday ahvolga soldiki, go'yoki bu xoma kabi til chiqarib, ya'ni qalamni uchida uchkur bo'ladi-ku. Xuddi shu uch kabi til chiqarib, go'yo savol qilib turganga o'xshaydi. Ya'ni shunday shu darajada ahvolga tushdi. Har niyatib qoni o'lib yo'l yurib, to o'zin o'z maqsadiga yetkurib. Va har niyatib qo'yil yo'lida u nimayki bir mashaqqat etadigan bo'lsa, nimayki qiyinchilik etadigan bo'lsa, qoni bo'ldi, qanoatli bo'ldi va yo'l yurdi. Maqsadi o'sha o'zining qalbidagi maqsadga erishish edi. Maqsadi bir xittaki ko'rmay o'zi tushda dog'i ko'rmayin ona ko'zi. Maqsadi nima edi desangiz, maqsadi bir xitta, ya'ni bir shaharni mo'ljal qilib ketyapti. U shaharni umrida ko'rmagan. Masalan, u Misr bo'lishi mumkin, u Shom bo'lishi mumkin, u Halab bo'lishi mumkin, Dimishq bo'lishi mumkin, Makka bo'lishi mumkin, Madina bo'lishi mumkin, Nishopur bo'lishi mumkin, Ray bo'lishi mumkin. Ya'ni umuman o'zi tushida ham ko'rmagan, tasavvur ham qilmagan bir shaharni shaharga boraman deb yo'lga otlanyapti. Ya'ni Hazrat Navoiy bu yerda o'zini davridagi ilmi talibni bizga tasvirini chizib beryapti. Ya'ni u paytda internet yo'q, biror bir universitetga kirib ma'lumotni ola olmaydi, transport ulov yo'q, ma'lumotnomalar yo'q. Samarqandda bir madrasa bor ekan desa, bu Samarqandga ketdim deb, mana shu tomonda Samarqand ekan deb karvonga ergashib ketilavergan.
yoki bir Hamadonda ilm rivojlangan desa, Hamadonga qarab ketilgan, Bag'dodda Bag'dodga ketilgan, Basrada Basraga borilgan. Ya'ni umuman qayerda ilm bor deb ketilsa, Qohira deydim, Iskandariya deydim, o'sha qarab piyoda yo'lga otlanishgan talabalar. Ya'ni mana shunda qiyin holatda yo'lga otlanishgan, ana shuni Hazrat Navoiy bizga tasvirini chizib beryapti. Maqsadi bir xittaki ko'rmay o'zi, tushda dog'i ko'rmayin ona ko'zi. Hattoki tushida ham bu shaharni ko'rmagan aslida. Xalq ko'pu yo'q biri yori aning, ko'zdan uchib shahr diyori aning. Atrofda u yo'l yurib, o'sha o'zi maqsad qilgan shaharni izlab ketarkan, atrofida juda ham ko'p xalq bor, odamlar bor. Lekin hech kim bu xalqni ichida hech kim unga yor emas, do'st emas. Ko'zdan uchib shahr diyori aning. Hattoki o'zi tug'ilgan shahar ham, diyor ham uni ko'zdan g'oyib bo'ldi. Ko'cha ko'pu, ev ko'pu, bozor ham bilmayin ulkim qayon urgay qadam. U mana shu yerda daydib yurar ekan, ko'chalar ko'p, bozorlar ko'p, uylar ko'p, lekin u bechora ilm talabidagi yigit qayerga qadam bosishni, qayerga borishni bilmaydi. G'urbat o'ti ko'ngliga kor aylabon, jonini yolg'izligi zor aylabon. G'urbat, g'ariblik uning jonini shu qadar qiynaydiki, ko'nglini shu qadar azobga soladiki, yolg'izlik uni hamma narsaga zor qiladi. Sayr etib oqshomgacha betoshayi, chun bo'lib oqshom tutuban go'shayi. Toki tongdan boshlab oqshomgacha betosha, ya'ni oziq ovqat yemasdan och holda aylanib yuradi va nihoyat oqshom bo'lgandan keyin bir joylarni topib, o'ziga bir go'sha topib o'sha yerda yotadi. Zaf ila xushi o'ziga kelmayin, tonggacha uyqu ko'ziga kelmayin. Kun bo'yi taom yemagandan keyin bu bechora yigitni zaiflik, kuchsizlik zabt etib qo'ygan va mana shu natijasida o'ziga xushi kelmaydi. Xushiga kelmasdan xuddi o'ng bilan tushni orasida, uyqu bilan o'ngni orasida odam go'shab qoladi. Ammo mana shunday og'ir ahvolda tonggacha ko'ziga uyqu ham kelmaydi. Tongla qilib sayr madoris aro, madrasalar ichra majolis aro. Tong otgandan keyin yuz qo'lini yuvadi, namozini o'qiydi va madrasalarga qarab sayr qiladi, yo'l oladi. Madrasalarda esa har xil majlislar bo'lyapti. Shu majlislarga kirib alang-jarang qilib yuradi. Qaydaki o'z holini ta'vil etib kim eshitib hazlida tajhil etib qayerga bor o'zini holini tushuntirmasin. Men ilm olgani keldim, necha kundan beri ochman, kiygan kiyimim, yegan taomim yo'q desa, odamlar buni eshitib masxara qilishadi, ustidan kulishadi. Sarf etibon umri havoyi varaq, to olibon sarf havoyi sabaq va butun umrini shundan keyin u varaqlarning havosiga sarflaydi. Sarf ilmlarini o'rganib ko'plab saboqlar oladi. Ne topilib kunduzaning maskani, ne bilinib kechaning ma'mani. Ammo ilm olarkan kunduzlari uning yashashi uchun bir maskan yo'q, kechalar esa uni omon saqlaydigan bir makon yo'q. G'urbat ro'holi yomondan yomon, harni yo'q andin yomon, andin yomon. Shu qadar g'urbatga tushadiki, holi juda yomon ahvolga tushadi. Va bu shunday yomon holatki, agar eng yomoni shunday desangiz, o'shandan ham yomonrog'i bo'lmaydi. O'shandan ham hatto mana shu ilmi talibni ahvoli yomon holga tushadi. Ajzi bo'lib til ishi taqriridan, o'ylaki xomat ila tahriridan. Uning ojizligi shu darajaga yetadiki, hattoki til uni holatini taqrir qilishdan, ya'ni qarorini keltirib bizga so'ylab berishdan til ojiz bo'lib qoladi. Hattoki agar uni yozaman desangiz, qalamni tili uning holatini yozib bizga yetkazishdan ojizlik qiladi. Bo'yla g'amu mehnati davron chekib, 10-15 yil yugurib jon chekib, madrasa kunjini g'amobod etib, tongdan oqshomgacha faryod etib. Mana shunday g'am, mehnatlar bilan davron chekib yillar o'tadi, vaqt o'tadi. 10-15 yillar yuguradi, jonini mashaqqatga qo'yadi. Madrasa kunjini, madrasaning kunjaklarini, burchaklarini g'amlar bilan, o'zining g'am bilan obod qiladi. Tongdan oqshomgacha ming qiyinchilik, yetishmovchilik, qorni ochlik, kiyimini yo'qligi, kimningdir zulmi, masxarasi, haqorat, tahqirlari bilan hayotini kechiradi ilmi talib. Va mana shu holatda nima bo'ladi? Bo'yla ming emgakdagi bechoradin, o'z vatan u mulkidan ovoradin. Mana shunday emgak, mana shunday mashaqqatdagi minglab yigitlardan, yigitlarni ichidan ba'zi o'lib, ba'zi itib har taraf, ba'zi etib doiyasin bartaraf. Mana shunday yigitlardan ba'zilari hattoki o'lib ketadi, ba'zilari esa qayerlargadir issiz g'oyib bo'ladi, ba'zilari esa o'z da'volaridan voz kechib ketadilar. Oz ishla ba'zi etib iktifo, ba'zi o'ziga tutibon ko'p jafo. Oz ish bilan ba'zilar iktifo qilib, ya'ni ozgina yemak bilan, ozgina bir qo'llab-quvvatlovni o'ziga kifoya deb bilganlar va o'zlariga juda ko'plab jafolarni qabul qilganlar,
erulubon doirayu mahusol zohir olib bir ikki sohib kamol. Mana shunday bir ikkita yigitni ichidan mahusol o'tib, ya'ni oylar o'tib, yillar o'tib bir ikki nafargina sohib kamol yetishib chiqadi. Holbuki yoshligida 20 yoshida, 18 yoshida, 16 yoshida ilm olaman deb chiqqanlar minglab bo'ladi. Ammo ular mana shunday qattiq mashaqqatlarga uchraydilar. Shunday qattiq mashaqqatlarning ichidan ba'zilari o'ldi, ba'zilari yo'q bo'ldi, ba'zilari da'vosdan voz kechdi. Shundan bir ikki nafargina sohib kamol, bir ikki nafargina olim yetishib chiqadi. Qarn ila davron topibon ixtiron, tobulibon bir kishi sohib qur'on. Go'yoki bu davron qarin bilan ixtiron topadi va bir kishi sohib qur'onga aylanadi. Mana shu yerda sohib qur'on degan so'zni ma'nosini aytib ketishimizga to'g'ri keladi. Qarin degan so'zning ma'nosi bu 100 yil degani. Bir asrda qarin deb aytadi. Endi bu birinchisi, keyingisi ixtiron degani bir-bir yaqinlashish degan ma'nosi ham bor. Aytadiki, mana shu osmonda Yupiter, mushtari yulduzi, Bahrom, ya'ni Mars, quyosh va yer. Mana shu quyosh, Bahrom va mushtari yerga yaqinlashgan bir fursat bo'ladi deydi. Juda ham bir oz fursatda ko'zni yumib ochgunchalik bo'lgan bir fursatda ular yaqinlashadi, uzoqlashadi deydi. Ularning mana shu yaqinlashgan vaqtini ixtiron soati deydi. Qiron soati deydi. Qiron vaqti deydi. Va mana shu qiron vaqtida kimki dunyoga keladigan bo'lsa, u sohibqiron degan maqomga erishadi. Hazrat Navoiy aytibdiki, mana shunday minglab ilm uchun otlangan yigitlarning ichidan bitta sohibqiron bo'ladi. Ikkita sohibqiron bo'ladi. Ya'ni mana shunday buyuk maqomga erishadi. Ko'ngli bo'lib maskani ma'voyi ilm, qatra kabi paykari daryoyi ilm. Endi u qanday maqomga yetadi? Uning ko'ngli ilm ma'vosiga aylanadi. Ilm bilan to'lib toshadi. Uning paykari esa jismi esa ilm daryosiga aylanib qoladi. Ibriyu, yunoniyu, suryoni ham, agar hindi agar so'rsa bilib oni ham. Tillarni o'rganadi, ibroniy tilni o'rganadi, yunoniy tilni o'rganadi, suryoni tilni o'rganadi. Agar so'rasangiz hindi tilini ham bilishini bilasiz. Ko'ngli uyun ilm etibon bir jahon, qatrida ulnaki daryo nihon. Ilm uning ko'nglini go'yoki jahonga aylantiradi. Uning jismi o'zi bir qatrga o'xshaydi, lekin ilm daryo bo'lib, mana shu qatrani ichiga xuddi bir daryo joylab qo'yilganga o'xshaydi. Nutqiki izhori maoni qilib, zevari asrori nihoni qilib. Agar bu odamni nutqiga nazar solsangiz, maonilarni, ya'ni ma'nolarni zohir qiladi. Zevari asrori nihoni qilib, uni nutqida sirlarning ziynatlari yashirinib turadi. Chun to'kibon xoma shaqqidin qaro, obi hayot ul zulumati aro. U nima qilgan? U qalamni shaqqi, ya'ni qalamni uchidan qaro, ya'ni zulmatni qaro, nimalarni, ya'niki siyohlarni to'kkan, go'yoki u to'kayotgan, yozayotgan siyoh zulmatga o'xshaydi, uni ma'nosi esa obi hayotga o'xshaydi. Nusxa savodi zulumati aning, ma'ni o'lib obi hayoti aning. Mushkili aflok bo'lib bejadal, bu ali fikrati ollinda hal. Uning oldida mushkul aflok, ya'ni aflokning mushkullari, aflokning falaklarning harakatlari shu qadar oddiygina jadvallarsiz, hech qanday bir izohlarsiz hal bo'lganki, hattoki Abu Ali ibn Sinoning fikrati bu ilm talabini oldi, lol bo'lib qoladi. Jumla raqam kilkiga marqum bo'lib, barcha ulum Allohdan ma'lum bo'lib, jamiki sirlar hamma narsa uning qalamida go'yoki qalamini yashirib qo'yilgan va Alloh taolo nimayniki agar ilm qilib yer yuziga tushirgan bo'lsa, mana shu mashaqqat chekkan deylik bir yigitni, demak bir yigitni zehnida, xotirasida jam bo'lgan. Din ishida jahli havo dofi va dinni ishida jaholat va havonlik daf qiluvchiga aylangan. O'ylaki G'azzoli ila Shofi va uning maqomi go'yoki G'azzoli va Shofiyning darajasi ketadi. Yo'qki bu isnayn ani solis debon, balki nabiy o'ziga varis debon. Yo bu ikkalovi unga o'ziga varis uchinchimiz deb aytish mumkin. G'azzoli, Shofiylar biz ikkita bo'lsak, mana bu uchinchi bizdan keyin uchinchimiz shu bo'ladi desa, yo'q, bu ham hattoki past maqom. Chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam uni o'ziga varis dedi, ya'ni olimni o'ziga varis dedi. Ya'ni mana shunday bir maqomga yetadi bir ilmi talib. Garchi falakdan topibon har kamol, lekin falokat ham anga bar kamol. Ha. Falakdan, ya'ni mana shu taqdir sabablik, mana shunday bir yigit, mana shunday katta kamolga yetadi, mana shunday katta olimga yetishadi, olimga aylanadi. Lekin ayni u bilan birgalikda har xil falokatlar ham kamolga yetib boradi. Ya'ni olim qanchalik yuksak maqomga ko'tarilgani kabi, uning halokatga uchrashi ham mana shunday, demak, yaqin tusala boshlaydi. U yuksalgani sayin halokat jariga qulashga ham mana shunday yaqinlashib boradi. Xo'p, bu qanday bo'ldi? Shom yetib choshga yo'qib komanga
taş müyesser ise yok şaman ya. Ama o şunday halette böyledi ki Şam yetip taşke. O Şam'dan taşkes yetip aradı. Yani bana bugün Şam belediyim bu sen, bana hazır taş vakti ki. Taş vakti deyip durup tüşükte yeterli, bana şu kuyaş tepeki yani yeterli. Şam'dan taşkes yetip aradı, lakin kamen ya. Bir maksadına erişmeydi. Kendi maksadına taş müyesser ise yok şaman ya. Yani ki bir karnını tüydürdüğü nesne kalmaydı beçara oğlum. Şam'dan tüşükkeçe vakti ötedi, lakin bir özge bir nefsige, nefsin hakkında da akıl edigen, ya ki bir karnı tuyuza diye nerse tapalmaydı. Çaşt müyesser ise yok şaman ya. Yediğin çaşt, bir az günü bir nerse yiyişine dişe müyesser bulardı, lakin Şam'da o şey yediğin nersesi bu muydu? Yani alım bana şimdi meşakkata fakirlikte kaladı. Yani şimdi ben sizge yine bir acayip nersen etibiri, hazır bir alımını, yani bir sahip kemalını tarifine ettik. Şimdi turfe büküm cahili, katil ve şey, körmegi nakış, demegi nakışı. Ama acayip narsa shuki, bir cahil, qotilvash, ko'rinishi qotilga o'xshaydigan. Ko'rmagi noxush, ya'ni shunda qarasang ko'zlari ham noxush bo'lgan, demagi noxush, so'zlari ham noxush bo'lgan. Dini diyonatda yo'q oyin anga, bal neq diyonat anga, ne din anga. Dini diyonatdan biror bir nasibasi bo'lmagan, na dini na diyonat bo'lgan bir odamni sizlarga aytib beray. Yel kibi savurmog'i noxushligi, o't kibi kuydirmagi sarkashligi. U shu qadar noxush, shu qadar yoqimsizki, uning harakati xuddi yel kabi savurishni o'ziga odat qilib bo'lgan. U shu qadar sarkashki, uni sarkashligi o't kabi kuydirishni o'ziga odat qilib bo'lgan. Bosira shamin uchururdek karih, aql hayosin ketirurdek safih. U shu qadar bir karih yomon odamki, uning ko'rinishi bosira shamini o'chiradi. Ya'ni bosira degani bu yerda o'sha basarun sözünü aytibdi. Ya'ni ko'zni aytibdi. Ya'ni ko'zi nurini o'chiradi. Bu jaholni ko'rinishi, aql hayosini ketarurdek safih. U shu qadar safih, shu qadar pastkashki, shu qadar ahmoqki, sufaha deydi Qur'onda ham. Shu qadar ahmoq va safihki, uni ko'rsangiz aqlni hayosi ketib qoladi. Olam aro qahri ilohiy bo'lib, xulq ila xalq ikki guvohiy bo'lib. Bu odam mana shunday qotilvash, mana shunday sarkash inson, go'yoki olamga Alloh taoloni tushirib qo'ygan bir ilohiy qahridir. Buni guvohi esa uning xulqi va xalqidir. Ya'ni xalqi degan uni yaratilishiga, vujudiga qaraysiz va uning xulqiga qaraysiz. Xulqi va xalqi uning ko'rinishi mana shu badbaxt odamni Allohning yer yuziga tushirib qo'ygan qahri ekanligini bizga ifodalaydi. Qatli bo'lib odati xo'yi aning margiragi har sari mo'yi aning. Odati, ya'ni qiladigan ishi, xo'yi fe'li tabiati qatl uni, odam o'ldirish. Marg ragi, ya'ni uning o'limni tomiridir har sari mo'yi aning. Bu zolimni tanasidan chiqqan har bir mo'y o'limning tomiriga o'xshaydi. Botinida dud kabi tiraliq, zohirida shula kabi xiraliq. Uning ichiga qarasangiz, botini tutun kabi qopqora, zohiri esa shula kabi, olov kabi xira. Dunlig'idan it bila yakson bo'lib, bal it aning qoshida inson bo'lib. Ammo u shu qadar dun, ya'ni pastkashki, it bilan bir xil. Balki it uni qoshida odamga aylanib qoladi. Ya'ni u itdan ham beshbattar bo'lgan bir pastkash. Demak, bu yerda Hazrat Navoiy bizga bir pastkash, bir zolim odamning qiyofasini chizib berdi. Endi aytayaptiki, turfaroq ulkin bu jaholat bila, jahlini qo'y muncha razolat bila. Endi bir ajablanarliroq bir narsani aytay. Shunchalik jaholati bilan, jaholatni qo'yib shunchalik razolati pastkashligi bilan charx ani sohibi johaylabon, tobi anga haylu sipohaylabon. Bu zamon taqdir mana shu pastkashni martaba va mansab sohibi qilib qo'ydi va unga xalqni va lashkarni tobi qilib qo'ydi. Ya'ni u amir bo'ldi, podshoh bo'ldi. O't kibi har necha sarkash olib, xil'at anga xullayi zarkash olib. O'zi olovga o'xshab sarkash bo'lsa, uning kiygan kiyimlari esa zarkash bo'ldi. Ya'ni oltin bilan zinatlangan bo'ldi. Garchi yilondek zarari omanga. U ilonga o'xshaydi. Ilonga o'xshaydiki zarari ommatan barchaga yetadi. Ganja Faridun o'zi oromanga. Ammo Faridunning ganji kabi ganj ustini orom tutib olgan. Necha tikon yangliq etib re tezlik tong yelidan boshiga gulrezlik. Bu tikonga o'xshaydi. Tikonga o'xshab hammaga o'zini zaharini sochadi, hammaga sanchiladi. Lekin tong shamoli uni boshidan doim gul sochadi. Chunki siz ertalab ko'rsangiz, gulni ko'rasiz, atirgulni. Atirgulni tikani bo'ladi. Ammo o'sha atirgulni tikandan tong har doim gul sochadi. Xuddi shunga o'xshab, tikonga o'xshab odamlarga azor berish ishi bo'lgan bu zolimni boshidan tong, bu taqdir,
bu falak doim gul sochadi. Qatlishiga garchi qilishdek samar. U qatl ichida qilichga o'xshab juda yaxshi ishlaydi. Ayla bana shoh murassa kamar va shoh uni qilichga o'xshab odamlarni o'ldirgani uchun unga hatto podshoh murassa, ya'ni zinatlangan kamarlar berib mukofotlab qo'ygan. Necha sanam xoli kibi tiradil, bu qarasangiz qalbi tira, qora, qalbi qorayib ketgan. Sanamlarning xoli qanday qora bo'lsa, u ham mana shunday qorayib ketgan. Jilvasi gul bargi uzamuttasil va shunga qaramasdan doim gul bargining ustida nima qiladi? Jilva qilib turadi doimo. Chunki sanamning yuzi oppoq gul kabi bo'lsa, xol uni yuzida doim jilva qilib turadi, qora bo'lishiga qaramasdan. Mana shunday odamlar o'zi qilmishi ham, o'zi ham, qalbi ham, tili ham, ko'zi ham barcha butun boshdan oyoq vujudi qora ishlardan iborat bo'lishiga qaramasdan mana shunday izzat, mana shunday demak sharaflar ichida yurishadi go'yoki. Shan'ati har necha degandin fuzun. Uning shan'ati pastkashligi, haqorat pazligi, tahqirlovchi ekanligi degandin uzun. Hatto qancha desangiz shu so'zlarga sig'maydi. Lek bo'lib hashmati andin fuzun. Lekin uning hashamati, uning pastkashligi qanday bo'lsa, shu pastkashligidan yana ham 10 karra ko'proq hashamati bor. Pastkashligi qanday ko'p bo'lsa, hashamati undan ham ko'proq. Ul biri ul fazli fasohat bilan, bu biri bu fe'li qabohat bilan. Ko'rib turganingizdek, olimda qanchalik fazil bor, qanchalik fasohat bor, ammo bu johilda qanchalik badbaxtlik, qanchalik qabohat bor. Olimda qanchalik qiyinchiligi bor, mashaqqati bor. Bu dunyoda qancha chekin azobi bor, lekin bu johilni zolimligini ko'ringki, shunchalik ko'p mol va davlatni ichida shunchalik ko'p hashamatchi deyapti. Endi bundan ham yaxshiroq aytib beray. Bundan ham hayratlanarlirog'ini sizlarga aytay. Turfarog'ul kim bunga bir e'tibor kim yuz aningdekni qilib xor uzor. Endi undan ham g'alati bir ishni aytay. Mana shu zolimning bittagina e'tibori, bittagina bir gapi boyagi olimni, yuzlab olimni holatini xor uzor bo'lishi sabab bo'ladi. Bittagina pastkashning bitta gap so'zi bilan boyadagi olimlarning yuzlabi xor bo'lib ketadi. Muning otin xalq amiraylabon. Bu zolimning otini xalq amir deb qo'yib olgan. Elni bu ot bilan asir aylaman. Va mana shu zolim, mana shu amir degan oti bilan elni hammasini o'ziga asir qilgan. Agar uning xizmati lozim bo'lib, balki eshigida lozim bo'lib. Afsuslar bo'lsinki, olim odamga mana shu johilni xizmatini qilish, johil amirni xizmatini qilish lozim bo'lib qoldi. Taqdir olimni mana shu zolimni eshigini tagida lozim qilib qo'ydi. Ko'rni falak ko'rni malakvashni qilib nafsi dun devlain ollada xoru zabun. Mana shunday malakvash bo'lgan, xuddi farishtaga o'xshaydigan olimni nafsi dun, ya'ni pastkash nafsi la'natlangan devning oldida xor va zabun qildi. Ya'ni bir johil va zolim amirni ostonasida egiltirdi. Garchiki 10 qatla taraddud qilib, hojibu darboni tashaddud qilib. Garchi 10 marta taraddud qilsin. Hali undoq qilsin, hali bundoq qilsin. Bechora olimni mana shu johil amirning hojiblari, darbonlari, qo'riqchilari tashaddud bilan, shiddatlar bilan oldida bir qatla bo'lib boringa, ro'zi o'lib davlati didoringa. Bir qatlagina uni oldiga kirishing mumkin deydi. Agar o'sha amirni oldiga kirsang, bir martagina kirishing mumkin deydi. Bu ham senga deydi davlatni didori bo'ladi deb ko'p do'qlar urishadi. So'rg'ali uchun bekka tanazzul bo'lib, hoja duosiga tasassul bo'lib. Bechora olim esa mana shu bekni oldiga kiraman deb turib, tanazzul bo'ladi, o'zini yerga uradi. Va hoja duosiga mana shu bekni o'ziga hoji deb uning unga tasassul bir-biriga bog'lanib ketgan silsila-silsila duolarni o'qiydi. Ana undan keyin uni oldiga kiradi. Chunki bu duo, chunki duo xatmini aylab qo'pib, bu duolarni aytgandan keyin o'rnidan turadi. Uy azim, uyga azimat qilibon yer o'pib va bekni oldiga kirishi bilan yerni o'padi. Bast qilib behud o'zu yod ila majlis etib sharhi mubohat ila o'zini yod bilan, ya'ni qayerdagi begonani oldida, qayerdagi bir johilni oldida o'zini yerga uradi va sharhi mubohat, o'sha bekda bo'lmagan har xil yo'q bo'lgan
faziletlerini maktab, bir nesle bugün bu yüzden yapılanı sefsetten satadı. Siz zorsuz, siz işleriniz yaşadıp onu aldı uzun yerge uğradı. Tengir uçun kör ki bu ne hal erur, şemmeyi tarifede tillal erur. Allah uçun uzun insaf bilen kara, bu kendi hal buldu. İnsaf bilen ayet, hatta bu alimnin bir cahil aldıdaki harligini bir til bilen söz bilen ayet şimkün mü? Ul ne teferun, bu ne nekbet bulur, ortaları da bu ne suhbet bulur. Bu qanday istamkorlik bo'ldi? Tafarun. Buni nakbat bo'ldi. Bu qanday falokat bo'ldi? Olim bilan johilning o'rtasida qanday suhbat bo'lishi mumkin? Johil agar o'ldiru, olim budur. Agar johil deb turib biz o'sha amirni aytaylik. Olim deb mana bu 1000 yillar deylik, 10 yillar davomida ilm olgan bechorani aytaylik. Yo'q, olim emas. O'ziga zolim budur. Bu olim emas endi bu. Johil amirni oldiga kirib borib o'zini yerga urgan odam. Endi olim emas bu o'ziga zolim bo'ldi. Ilmini kim vositai joh etar, o'zini yo xalqini gumroh etar. Agar kim mana shunga o'xshab ilmini vositai joh qilsa, mol davlatga, martabaga erishish uchun vosita qiladigan bo'lsa, o'zini ham va xalqini ham gumroh qiladi. Ya'ni yo'lsizlikka, jaholatga mubtalo qiladi. Olim agar joh uchun o'lsa zalil İlmi anin cahlığa bulgay delil. Alim cah uçun, mansab uçun, mertebe uçun zelil bularken, uzun yerge uğrarken, ilmi onun alimliği yemez, belki cehalet uçun delil buladı. İlmiyle kim cahı meyleyle ban, bahri suyun hayığı tufayleyle ban. O uzun ilmi bilen, mansab ve mertebege meyil kılarken, ilmi bilen birer bir kursunu egelliyemen derken, go'yo ki dengizdan insonni teri bor peshanasidagi. Shu terni olaman degan odamga o'xshaydi. Dengizdan ter oladim odam. Ter 2-3 tomchi bo'lsa, oldi dengiz turibdi-ku buni. Itki erur jifada maqsudanga bo'lsa murassa juli nesudanga. Itni ko'ring misol uchun. Jifada, ya'ni jifa o'limtik uni maqsudi bo'lsa, itni maqsadi o'limtikni yeyish bo'ladigan bo'lsa, uni egniga yopib qo'yilgan murassa jul ziynatlangan libosdan nima foyda? Dunki topib ilmi rayosat uchun xilat etib xulla najosat uchun. Pastkash odam rayosat ya'ni raislik bir mansab uchun, martaba uchun ilm olarkan uning ishi najosatning ustiga qimmatbaho xulla ipakni kiyim qilib yopib qo'yishga o'xshaydi. Olim agar qat'iy amal aylasa ilmiga shoyista amal aylasa. Olim degani o'zini ilmiga qat'iy hech qanday shak shubhasiz amal qilsa, ilmiga shoyista ya'ni bir go'zal amal qiladigan bo'lsa. Solmasa ko'z jifayi dunyo sari, boqmasa tuz dunyoyi foniy sari. Jifayi dunyo, dunyo o'limtigiga boqmasa, foniy bo'lib ketgan dunyoga nazar solmasa. Oni sharaf gavharining koni bil, gavhari kon har ne desang oni bil. Olimni sen sharaf gavhari qaynab chiqadigan bir kon deb bilgin. Gavharu kon nima? Har qancha maqtab etsang maqtagin. Kon o'zi-yu yuz sara gavhar anga, charx o'zi-yu har taraf axtar anga. Olimni kon deb aytadigan bo'lsak, mana shu kondagi 100 ta sara-sara gavhar ham uning o'zi. Agar olimni bir osmon deb aytadigan bo'lsak, shu osmonni to'ldirgan yulduz ham uning o'zi bo'ladi. Kon o'zi-yu yuz sara gavhar anga, charx o'zi-yu har tarafan axtar anga. Agar olimni biz kon deb aytadigan bo'lsak, mana shu konni to'ldirgan sara-sara gavharlar unikidir. Agar osmon biz olimni osmon charx deb aytadigan bo'lsak, bu osmonni to'ldirgan yulduzlar ham uning nasibasidir. Konida gavharlar ham barcha pok, charxida axtarlar ham tobinok. Olimning konidagi gavharlarning barchasi pok bo'ladi. Uning osmonidagi yulduzlarning barchasi tobinok, haroratli va yorug' bo'ladi. Kimki bu iqbol anga bo'lg'ay nasib, solmasa dunyo sari ko'zni ajib. Egnida gar xirqasi yuz chokirur, gulga to'ni yirtig'ini bokirur. Agar kimdaki mana shunday chinakam olim bo'lish iqboli nasib etsa va dunyoga muhabbat bilan ko'z tashlamasa,
onun egnidagi xirqasi choq bo'lib yotganiga nima uchun ajablanish kerak? Chunki gulning ham toni yirtiq, lekin bu uning uchun uyatli emas-ku. Kungaki uryonlik erur ziynati, kunga qara, quyoshga qara. Uryonlik yalang'ochlik uni ziynati-ku. Tira bulur bo'lsa bulut xilati. Agar unga bulutdan kiyim kiygizsiz, xiralashib qoladi. Xushroq erur shaxt kadudan yiroq. Shaxt asalni ko'ring. Asal kadini ichiga solib qo'ymasangiz, yana ham chiroyli, yana ham mazali bo'ladi. Mushk agar nafasi yo'q, yaxshiroq. Mushkni oling, xushbo'y hidni. Agar uni teridan ajratib oladigan bo'lsangiz, nafa degani kiyikning kindigi deydi. O'shandan ajratib oladigan bo'lsangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Er kishiga xilat ila ne sharaf? Ey birodar, erkak kishiga xilat bilan kiygan chiroyli kiyimlar bilan qanday qilib sharaf yetsin? Durg'a ne nuqson, yiroq qolsa sadaf. Oddiy durni oling, sadafdan chiqarib oling, sadafdan uni uzoq tuting. Durga biror nuqson yetib qoladimi? Qaysi chibin kisvati zarkordir? Chivinga qarang, zarkor ya'ni zarli kiyimlarni kiyib olgan yeri durur qaydaki murdordir. O'lim tiklar, o'lim nima deydi, sassiq o'lim tiklarni borib o'ziga makon qilib oladi mana shu ustiga zar kiygan chivinlar. Demak, mana shu 110 bayt davomida Hazrat Navoiy bizga ilmga amal qilish haqidagi haqiqatlarni bayon qildi. Ya'ni bu hayot, bu taqdir, bu zamon qanchalik mashaqqatli bo'lmasin, haqiqiy sharaf mana shu mashaqqatlardan g'olib bo'lish ekan. Dunyoning go'zalligiga ergashib, menga nohaqlik bo'lyapti, menga zulm bo'lyapti deb ilmdan voz kechib ketish yoki zolimlarning qatoriga o'tib ketish olimning sharafi emas, balki uning pastkashligi bo'lar ekan. Shu fikrlarni Hazrat Navoiy mustahkamlash uchun bir hikoyat keltiradi. Imom Faxri Roziy bilan Sulton Muhammad Xorazm shoh aro hammomda oshnoliq shami yorig'oni va imom so'bizdan sultonning istig'nodan ilik yug'oni. Faxriddin Roziy degan odam bo'lgan. Faxriddin Roziy degan odamni maslahatga oldin tarjimasini aytib beray. Kim bo'lgan bu kishi? Xo'p, Faxriddin Roziy juda buyuk odam bo'lgan, juda buyuk odam bo'lgan. Demak, to'liq ismlari Abu Abdulloh Faxriddin Muhammad ibn Umar ibn Husayn ar-Roziy Tabaristoniy. Xo'p, Imom Ash'ariyni demak, mazhabidagi odam. Kalom, falsafa, tafsir va usulul fiqhga oid asarlarni tahqiq qilgan buyuk inson. 873-yili tug'ilganlar. Ha, yo'q. 1149-yil tug'ilganlar. 873 Imom Ash'ariyning tug'ilgan yillari edi. Demak, 1149-yil tug'ilganlar, Ray shahrida tug'ilganlar. Shuning uchun Roziy bu kishining ismlari. Haliga nisbalari. Aytishadiki, nasablari arab oilalariga borib taqaladi. U kishi Ibnul Xatib, Ibnul Xatibur Ray degan nomlar bilan tanilgan, lekin eng mashhur bo'lgan ismlari Ar-Roziy, Imom Roziy deb tanishadi. Shofiyi va Ash'ariy mazhabi manbalarida bu kishi bir ovozdan imom deb tan olingan. Otasi Umar Faxriddin Roziyning birinchi ustozi. Juda ko'plab ustozlardan ta'lim olganlar. Tus, Hirot, Buxoro, Samarqand, Xo'jand, G'azna degan joylarga borganlar. Ibn Rushd, Muhiddin Arabiy, Abdul Qodir Giloniy kabi buyuk valiy va avliyo zotlar bilan zamondosh bo'ladilar. Faxriddin Roziy Ibn Sinoni Al-Qonun degan asarini sharhlab shogirdlariga o'qitganlar. Va doimiy ravishda olimlar, olim sifatida sultonlardan ustun turgan bu kishi. Borgan joylarida qaysi bir joyga borsalar, albatta o'sha yerda shohlar, amirlar chiqib bu odamni alohida tayyorgarlik bilan kutib olgan. Imom Faxriddin Roziyni har bir amir, har bir shoh, har bir podshoh meni mamlakatimda yashasaydi deb orzu qilgan. 1210-yilda Hirotda vafot qilganlar. U kishining yozgan asarlari 200dan ortiq deb aytishadi. Ayrimlarini aytib o'tamiz. Kalom ilmiga yozgan asarlar Al-Muhol, Al-Ma'olibul Aliya, Kitobul Arba'in fi Usuliddin, Asosut Ta'dis, Al-Ma'olim,
Lavamil bayinat, ismatul anbiya, el qada ve el qadar, şerh-i rububiyyet. Kelam gayet, akide gayet bir eserler, ayrımları. Mantık gayet, şerh-i işaret, şerh-i hikme, en nefs ve ruh ve şerh-i kuvvehum. Kuvvehuma, yantukul kebir, tefsir gayet, esrarul Kur'an, mefatihul ilim, esrarul tenzil ve envarul ta'vil, tefsirul Kur'an-ı es-sagir, acayibul Kur'an. Demek bu asar tanzil ve anvar ta'vil degan asarlar ham bo'lgan. Bayzoviyni sharhiga o'xshash yoki o'sha sharhga yozilgan sharhchisi ham bo'ladi. Bayzoviyni tafsir yozilgan sharh bo'lishi ham mumkin. Al mahsul al burhonul bahoiyya degan asarlari bo'lgan fiqhda. Endi bu kishini mana shu al burhonul bahoiyya degan asarlari Shofiy va Hanafiy mazhabidagi demak masallarni olganlar u kishi. Bitta muammo chiqadi. O'sha bitta masalaga Shofiy va Hanafiylar qanday gap bergan, qanday yechim bergan, shuni qiyoslab chiqqan Al-Burhon asarida. Al-Koshifun Nusul al-Dalail degan asarlari ham bor. Tibbiyot, astronomiya va matematikaga oid bo'lgan asarlari ham bor. Jamil ulum, Sharhul Qonun, Tibbul Kabir, Ravzul Aris fi Ilajil Marid, Riyozul Munik, Ahkomul Aloiya degan asarlari tibbiyotga, astronomiyaga, matematikaga oid bo'lgan asarlari. Arab tiliga oid bo'lgan asarlar Nihoyatul Ijoz, Muharrar fin Nahw, Sharh Mufassal kabi asarlari bor. Mufassal. Mufassal emas kim ekanligini? Mufassal kim yozgan? Zamaxshariy. Xo'p, bundan tashqari Manoqibul Imom Shofiy, Fazoil Ashob degan bir qancha asarlari borki, mana shunday buyuk odam bo'lgan fahrdan rozi. Endi Sulton Muhammad Xorazm shoh kim o'zi degan savolni javobini bilasiz yaxshi. Chunki bizga bu odamni yaxshi tanitishgan tarix darsliklarida Jaloliddin Muhammad Xorazmshoh dadasi bo'ladi bu odam. Chingizxon bilan urushib qolgan. Chingizxon 250 ming askar bo'lgan, Xorazmshoh 500 ming askar bo'lgan. Xorazmshohning davlatini hududi hozirgi Sharqiy Turkistondan Misrgacha bo'lgan. O'rta dengizgacha bo'lgan, Konya hududlarigacha bo'lgan, Saljuqiylar bilan chegaradosh bo'lgan. Hindiston, Gürcistan, Azerbaycan, mana shu o'rtadagi hamma hozirgi hududlar, Mavarannahr, Xorazon, Eron, hammasi Jaloliddinning otasi Xorazmshohga qaragan. Shu qadar katta davlat sohibi bo'lgan odam bo'lgan. 27 davlat bu odamga bay'at qilgan Xorazmshohga. 500 ming askari bo'lgan. Chingizxon jimitdagina kichkinagina bir cho'lda podshosi bo'lgan. Shu Chingizxonga yengilgan odam, sharmanda bo'lgan odam Sulton Muhammad Xorazmshoh bo'ladi. Ana shu Sulton Muhammad Xorazmshoh va İmam Fahriddin Razi ortasında bo'lib o'tgan kichik bir voqeani, ibratli bir voqeani Hazrat Navoiy bizga bayon qilib beradi. Zumrayi roz ahliga masnat nishin dahri imomi ul umami Fahriddin. Endi bu odam Zumrayi roz, ya'ni roz ahlining jamoasiga masnat nishindir. Ya'ni Alloh taoloning sirlari, ne'matlardan bahramand bo'lganlarni podshohi edi bu Fahriddin Razi. Dahr İmomul Umami zamondagi imomlarning imomi edi va o'z zamonasida dinning faxri bo'lgan odam edi. Qildichu Xorazmni oromigoh ko'rmagiga kelmadi Xorazm shoh. Bu odam Xorazmga boruvdi. Fahriddin Roziyni ziyorat qilganini bir ko'rib ketay deb 27 mamlakatning podshosi 500 ming katta lashkarning qo'mondoni bo'lgan Xorazm shoh ko'rgani kelmadi. Sorg'ali ul chunki qadam qo'ymadi, ilmi shukuhi buni ham qo'ymadi. Podsho uni ko'rgani kelmagandi, ilmi shukuhi sababli Xorazmshohni ko'rgani Fahriddin Roziy ham bormadi. Shahni pushaymon qilib erdi uyot, lekin imom aylamadi iltifot. Podsho keyin pushaymon bo'lib qoldi. Fahriddin Roziy kelganda darhol borsam bo'lar ekan dedi. Lekin imom ham podshoh meni oldimga kelmadi-ku deb iltifot qilib bormadi. Bo'ldi basi pardada guftu shunut. Ana undan keyin hamma yoqda guftu shunut. Har xil gap-so'zlar tarqalib ketdi. Fahriddin Roziy kelgan ekan, podshoh uni ko'rgani bormabdi. Podshohning saroyiga Fahriddin Roziy ham bormabdi. O'rtasi nima gap qochdi ekan deb hamma yoqqa shov-shuv gaplar tarqaldi. Pardachu qopmadi arodin nisut. Ana endi o'rtadan parda ko'tarilmagandan keyin, ya'ni Fahriddin Roziy bilan Muhammad Xorazmshoh bir-bir bilan uchrashib gaplashmagandan keyin shuncha gap so'zi nima foydasi bor endi? Faqat mish-mish shov-shuv bo'lgani qoldi.
Bor edi hammomda bir kuni imom shoh dag'i hammomga qildi xirom. Bir kuni imom hammomga cho'milgani bor edi. Podshoga buni xabar yetib, podsho ham mana shu hammomga men ham boray dedi. Shu bilan dedi, men imomni oldiga ko'rgani borgan bo'lmayman, u ham meni ko'rgani kelgan bo'lmaydi. Siz ham kelmaydi, kavom kelmaydi, bahonada uchrasha olaman o'rtani. Demak, muzlagan muzlarni eritib, demak, munosabatlarimizni iliqlashtirib olamiz. Podsho ham hammomga bordi. Bir-biri birlar bo'libon muxtalit shoh savol etdi bo'lib munbasid. Endi hammomda bular ko'rishib qoldi. Keyin shoh ham o'zini aqlli ko'rsatib, olimga qarab bir savol berdi. Key bo'lib el ilming ila bahravar, ayt qiyomat ishidan bir xabar. Ey buyuk olim, sizning ilmingizdan butun el, butun odamzod bahramand bo'lib yuribdi. Menga qiyomatda nima bo'lishi haqida xabar bersangiz. Kim necha ul kunda malol olg'usi, har kishiga anda ne hol olg'usi. O'sha qiyomat kuni kimga qanday malolatlar, qanday mashaqqatlar yetadi? Odamlarning ahvoli qanday bo'ladi? Menga shoh aytib bering dedi. Shoh chu bu nuqtani qildi savol, bo'yla javob aytdi sohib kamol. Shoh bu savolni bergandan keyin sohib kamol bo'lgan faxrdan rozi unga shunday javob berdi. Kim sanga hashr so'zi kam berur. Ha, demak senga hashrni so'zi, ya'ni qiyomat haqida, mahshar haqida bilish maqsad bo'lib qoptida. Bil anga monand bu hammom berur. Men senga ochig'ini aytay, qiyomat ham hammomga o'xshagan bir joy bo'ladi. Anda gado shoh bilan yakson bo'lur, unda shoh ham gado ham bir xil bo'laveradi. Hammomda ham shoh bilan gadoning farqi yo'q-ku. Shoh va gado barchasi uryon bo'lur. Shoh ham gado ham o'sha yalang'och bo'ladi. Hammomda ham shoh bilan gado hammasi yalang'och-ku. Shoh va jalol ichra saningdek bori, ichkari yu bori yo'qi tashqari. Shohu jalol ahli seningdek bori. Senga o'xshagan shohlik va jaloliyat egasi bo'lganlarning hammasi ichkari yu boru yo'qi tashqari. Topgan ichkari yu ichkaridagisi tashqariga chiqadi, bori yo'qi hammasi qo'ldan ketadi. Ichkari yu bori yo'qi tashqari. Ya'ni topgan tutgani hammasi qo'ldan chiqib ketadi. Senga o'xshagan podsholarning qo'lida hech narsa bo'lmaydi. Ilmu ahal, ilmi amal ahli meningdek tamom, ammo ilmi bo'lgan va menga o'xshab amal qilgan odamlar har ne yig'ib hamra edi bassalom. Bu dunyoda qilgan hamma yaxshi amallarni o'z bilan birga olib ketadi. Senga o'xshagan odamlarni biz topgan tutgan hammasi yo'q bo'ladi, quruq qo'lman qiyomatga borasan. Menga o'xshagan olimlar bo'lsa, ilm qiladi, amal qiladi va Allohning huzurida yorug' yuz bilan bo'ladi. Yo'q senga sultonlik ila suvd ko'p, lekin menga ilm ila behbud kep. Senga mana shu sultonligingdan bir tiyinlik foyda bo'lmaydi. Senga o'xshagan zolim, johilni ishidan qiyomat kuni faqat ziyon zahmat bo'ladi. Lekin menga o'xshagan ilm, amal sohibi esa Allohning huzurida juda ko'p baxtiyorlik, juda ko'p yaxshiliklar topadi deb javob berdi. Bu podshoga bir tanbih edi. Qaysi podshoga olimga behurmatlik qilgan, olimga takabburlik qilgan, olimni ziyorati kelmagan podshoga bir urilgan ma'naviy bir tarsaki edi. Ilmi Navoiy senga maqsud bil. Endiki ilm o'ldi, amal aylagin. Ey Navoiy, ilmni o'zing uchun sen maqsad deb bilgin. Modomiki qo'lingga ilm kirdimi, endi bu ilmga amal qilgin. Soqiy, o'shul bodani tutqul mudom, kim ko'ribon sajdaga tushga imom. Ey Soqiy, endi menga bir boda ber. U shunday boda bo'lsinki, bodani ko'rganda o'sha imom faxrini rozi ham sajdaga yiqilib qolsin. Ichib. Ichsa kishi bo'lg'ay ani xokira. Bu shunday bodaki, uni ichgan odam xokiroq yo'lda tuproqqa aylanib qoladi. Aytma Xorazmki, Xorazm shoh. U nafaqat u Xorazm. Hatto Xorazm shoh ham u mayda ichsa tuproqqa aylanadi. Bu qaysi may? Ya'ni ma'rifat, ilm, hikmat may edi. Demak, Hazrat Navoiyning ilm haqidagi fikrlari hayrat labrorida aks etgani shundan iborat. Umumiy ma'no shuki, bu dunyoda ilm ahli bilan joh ahli doim bir-biriga muxolif bo'ladi. Joh ahli zolimlar, mansabdorlar, martaba sohiblari shu johillikni o'ziga lozim tutadi. Kuch-quvvat ularni ko'zini ko'r qiladi. Lekin ilm ahli doim haqiqatni aytadi, oxiratni eslatadi. Shuning uchun bular o'rtasida doim muxolifat bor. Bu o'zaro muxoliflik bor, qarama-qarshilik bor. Hazrat Navoiy aytadiki, demak ilm ahli olimlar o'zining o'rnini bilsin, doim haqni aytsin. Haqni aytishning yo'lini topsin. Agar ilm ahli
haqda sabit tursa, dunyo ahli farovon yashaydi. To'g'ri yo'lda yashaydi. İlim ahli yo'ldan ozsa, butun olam yo'ldan ozadi. Olimning toyishi olamning toyishi bo'ladi. Shuning uchun o'sha olimlar olimlarga qarab Hazrat Navoiy o'zini demak tanbihini berdi, o'zini demak to'g'ri yo'lda haqidagi fikrini aytdi. Alloh taolo o'zi bizga ilm bersin. İlmiga amal qiluvchi qilsin, haq yo'lda sobit qilsin, adashtirmasin. Hammamizga insof bersin, diyonat bersin, vijdon bersin. Keyingi suhbatimiz endi 12-maqola, endi qalam ahli haqida bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.